Kia Stinger var. Ana. O. Doğru. Ne diyorsunuz? Rossiyada chet yurgan akulamiz. Kissasi to'lib toshib kelsin, ha, mana shunaqa mashina minish hammaga nasib etsin. 2015 Malibu. Hammasi bor. Barter bormi? Ha, mana do'stlar, bu endi faqat shaharga zo'r, to'g'rimi? Leap Motors, do'stlar, Leap Motors narxini so'raymiz, qancha ekan? 36 ming. Probeg qancha ekan? Ha? Yo, narxini so'rab o'tin, telefoningizni qo'ymang, nomerini. 36 ming, probeg bormi yo'qmi? 5.5. Hyundai ekan. Aka, narxini bilsak bo'ladimi? 18.5 mingga beraveraman. 18 turoshniki. 18.5 mingga 52600 km yurgan probeg. Ga o'tamiz, nechta ekan BYD narxi? 36 ming dollar. Elektromobil 12 litr yoqadi. 12 litr, do'stlar. Nima desa, yoqadi narxi? Narx oxirgi narx necha bo'ldi? 22 ming. Ha, bu ham bir naborot qilingan Gentran puli ekan. 22 ming. Honda logotiplari bilan narxi necha bo'lar ekan bular? 32. 48 ming turgan. Abagrev, Abduf yo'q bunda. Abagrev bor. Abduf yo'q lekin, ha? Abduf yo'q. Necha pul oxirgi narxi? 19 ga beraveraman. 19, u Gentran puli. Beraveraman. Problemasi yo'qmi? Hech qanaqa muammosi yo'q. Do'stlar, Gentran puliga mana elektrokar Volkswagen 22.48 ming dollar krasskasi toza Tesla, do'stlar. Mana sizlarga qisqa-qisqa ko'ringlar. Shu ko'rsatishdan maqsad, musofirda ko'p do'stlarimiz yuradi. Mehmonxona ko'pchilik qidiradi. Shu bois mana yap yangi mehmonxona ko'rsatdim. Podelyanliklar hammasi, sochoqlar hammasi yangi, mana pokrivallar hammasi yap yangi. Yangi xonalar. Hamma yo'q ozoda, shinam. Ko'rib turgan xonangiz, bular do'stlar o'zi aslida 100 ming edi. Mana agar kanalimiz nomidan keladigan bo'lsalar, musofirda yurgan akalarimiz doim baxtimiz sog' bo'lsin, sizlar uchun 80 mingdan ketdi. Ey xormanglar, qadrdonlar, bormisizlar? Borlaringizga shukr, chetdan ko'kamiz barchasi qissasi to'liq pul bo'lsin, do'stlar. Yaxshi kunda ko'rishib qolaylik. Xudo xolasa, Sergeli mashin bozorida bugungi chilamiz 16 iyul haftaning yakshanba kuni, do'stlar. Nerealni kontent olish kun isib ketgan, soat 12:30 dan oshdi. 50 gradusga yetyapti. Lekin biz sizlarning xizmatlaringizdan emas. Shu bois do'stlar, qo'llab-quvvatlaysizlar. O'zi to'g'risi kontent olish ham kunni sig'di, qiyin. Yoqmay bo'lyapti, lekin sizlar uchun poddeshkadaman do'stlar. Mana shu chetda turib, kunning issig'ida konsentrat tagida ko'rib, bemalol kontentimizni ko'rishlaringiz mumkin. Bironta xato kamchilik bo'lsa, to'g'ri tushunasizlar, chunki xato kamchilik hammada ham bor. Shu bois negativchilar, misol uchun kontent olayotganda to'g'ri inomarkani tushunmaysiz, tushunmasangiz nima qilasiz, abzor qilib. Mening maqsadim inomarkani sizlarga ko'rsatib, narxini aytib o'tish. Uni gapiramansiz, bitta mashinaga yarim soat vaqt ketadi. O'shaning uchun qisqa-qisqa videoni uramiz, do'stlar. Albatta, poddeshkada vaslarda bittadan like kutib qolamiz. 90 plus qaysi mashinadan ko'rdi? Farqi yo'q, shunday syomkani yoq, bosh oxirida syomkaga chiqib ketaman. Ha, mana 90 plus bor. 90 plus? Mana 70 plus. 90 plus. Mana 70 plus tu? 70 plus oq qorasi. Oq qorasi. Narxi necha pul? Ularniki 37 ming. 37 ming? Bo'lib berishdi. 39 ming beriladi. Saloni necha pul? Saloni shunaqa. Bir xil narxi. Yo, salonni olib ko'rsatasizmi? Yo, bu salon ofitsialni dealer. Ofitsialni salon. Jetavordiki. Ha, do'stlar, pastda videomizda, ha, pastda videolarimiz bor, Jetavordan obzor qilib o'tganmiz o'tgan safar narxini. Xo'p, 90, 70 plus ning oxirgi narxi 37 ming. Narxga bo'lgan bo'lsa, qancha? 3 ming dollar skidkasi bormi? Narxga ham. 35 ming emasmi? Bu oxirgi pozitsiyasi-ku, full-ku. Full. X70. Salondan bir ko'rsatib o'raylik-a. Nima deysiz, salondan bir ko'rsatib o'rsak? Mana. Do'stlar, oldi ko'rinishi, oldi orqa ko'rinish kamerasi 360 gradusli. Kamera yo'q. Bitta narsa o'zim haydab ko'rdim-da, balonni almashtirish kerak. Balon almashtirish kerak. Balon o'zidan salondan olib chiqsan, balon almashtiriladi, yo'qmi? Mana. Ko'rib tursiz, do'stlar. Yarim koja, ikki koja bilan qoplangan Abduf Abagrev avtomat 360 cruise control golosovoy upravleniye. Ya do'stlar, yo'q funksiyani o'zi yo'q. Hamma funksiya bor. Nima desa, pulga arziydimi? Xullas 37 ming kam bor. Qaysi raqamga balonni ursin? 37 ming akachatim yo'q. 37 ming. Salon. Telefon nomeri necha? Bu garantiyalar qanday bo'ladi? Garantiya 5 yil yoki 150 ming garantiya beradi. 5 yil yoki bo'lmasa 150 ming garantiyasi bor. Va mana do'stlar, oq qiyam bor xolasalaring. Zapchaslar muammo? Muammosi yo'qmi?
Dostlar, bu telefon kurarsan, biz yana darş kete uğrarız. Mali, akka sağ olas. Hop, bana Hyundai eken. Akka narxını bilsek boladı mı? 18.500 52.600 km yurgan probeg. Kam probeg? Ha, 1.6 donus motoru mu bular? Ha, 1.6. Donus bu. Xullas 100 6-7 litr benzin yiydi dostlar. Bu dostlar. O'zingizniki mi? Hyundai Accent. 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 Kraskasi qanday? Hech qanday hech qanaqa aybi yo'q. Aybi yo'q. Salonni bir ko'rsatsak bo'ladimi? Qani? Bes ключевой do'stim. Aha. Bunga obязательно aniq shart bilan solisiz, qoplab qo'yasiz. Ana bes ключевой do'stim. Ana. Elektr polniy full elektropaket. Elektropaket, elektronni ko'targichlar, golosovoy upravleniye, abduf, abduf yo'q, abagrev. Abduf yo'q. Abagrev bor. Abagrev bor. Va bezluk, old orqa kamera. Old sensor ham bor. Ana. Avtomat korobka. Korobkalari hamma narsalari bor. Kraskasi toza. Toza mashina. Mana do'stlar. Nomerini qo'shib berasizmi? Yo'q, nomer aksion nomer. Mana, bagajim bu yerda 600 chiqarilmagan. 600 litr. Obsotarlar so'ramadim sizdan. Olib sotarlar 17 ming berishdi. 15 17 ming so'rayapti, siz nechmi so'rayapsiz? Men 18.5 menga kerak deb. Yo'q, zo'ru, gentradan, gentram puli. Gentram, yoniga yaqinlasha olmaysiz. Yaqinlasha olmaysiz. Do'stlar, o'zingiz fikrlaringda. Gentrani orasizlar. Yani öyle içige 2000 dolar sarf kılası. Balon almasınlar 3000 dolar sarf. Bu orası bana Accent. Zaten Koreya'ydı bunlar ha? Koreya eski. Dostlar? Cruise control, hamada multimedia ne ana kala. 2020. 2022 lan salonu meşte kaçık lan. Telefon nömer? Dostlar bana. 33'lik 686 4 tek rakamı telefon kuruyor dostlar. Akamızdan bağlanıyor dostlar. Kursi'de abzordan mızdı. Va Gentra puliga mana do'stlar, inamarka olinglar. Va keyingi BYD ga o'tamiz, nech pul ekan BYD narxi? 36 ming dollar. Elektromobil 36.200 dollar do'stlar. Issiqda akamiz tushib kelyapti, mayli, mayli, mayli. 2023 do'stlar. BYD gibrid emas bu, menimcha elektromobil. Xo'p. Keyin qaysi mashinalar bor mana? Yana BYD mana. Captiva bor do'stlar. Mers. Mers, Mers. Salom alaykum. Aka narxi nech pul ekan? 22 ming. 22 ming ko'rsatsak bo'ladimi bir? Bemalol. Mana do'stlar, Mers salonlarga yetovering. Koja salon vaqti akkuratni qaralgan ekan. Qaysi salonlarga? Yana mashina. Tepada mana lyuk. 264 ming. Golosovoy upravleniye, golosovoy yo'q bunda. Tak, do'stlar mana. Cruise control, start stop, abagrev, abduf bormi? Hamma narsasi bor. Hammasi bor, do'stlar. Faqat golosovoy upravleniye yo'qda bularda, to'g'rimi? Chunki bu modeli zavodskoy kameralargacha. Mana. Nima deysizlar, do'stlar? Xo'p. Tak. Mers ML 350 2006-yil ekan. Xarajat qanaqa 100 ga? 12 litr yoqadi. 12 litr, do'stlar. Nima deysizlar, yoqadi narxi? Narxi oxirgi narxi nechpul? 22 ming. Ha, bu ham bir naborot qilingan gentram puli ekan. 22 ming dollar. Telefon raqamini qoldirib o'taman, yoqsa telefon qilib bog'lan do'stlar. Aka, sog' bo'ling. Qaysi mashinani ko'rsatamiz? Mayli, charchamang aka. Ham tomonidan elektromobillar bor. Honda. Adashmasam, Honda logotiplari bilan narxi nechpul ekan bular? Bu qatorlashib qo'yilgan ekan. Sasha kan kelgan deyman. Salom alaykum. Aka, narx nech pul ekan? Bilsak bo'ladimi narxini? 32. Bular elektrokarmi yo? 32 ming do'stlar. Bo'pti mayli. Arzonroqni ko'rsatavering. Arzonroqlaridan. Do'stlar, bu yoqda mana. Volkswagen. Kimdan bu? Sizdanmi? Elektrokar. Elektrokar. Yili necha ekan? 19 21 41. 21 40 kelgan? Ha, karantindan keyin tiklangan. Karantindan. Ha. Probegi? Probeg 49. 49-ning kraskasi qanday? Ha? Toza. Toza. Funksionalni oldoqlash ko'rinish kamerasi 360 bormi bunda?
163. Aldı koydurgan mekan. Aldı koyulgan. İyi bilgen koydurgan lan. Aha. Aldı gelen. Arkada böyle takar. Bu fakat top koyuram. Şimdi başka olsa gel. Gibrit birbiri tamas. Yok. Elektronik kurtarak işler. Piyasız o ki fakat. Управление голосовой, фарттроник, өзін-өзі. Фарттроник өзін-өзіні мақылады. Парковка қылады досы, автомат, орқа алды көрініш камерасы, люк, таблолары бар. Ана, достар, 48 мың жүрген. Абагрев, Абдуф ек бұнда. Абагрев бар. Абдуф ек лекіні? Абдуф ек. Нечі пұл ақырын арқы? 19 бір орын. 19, өй, джентрам пұл. Бір орын. Проблемасы ол ма? Чықына қамамасы. Достар, джентрам пұл ған, ана, электрокар. Volkswagen. Bu Volkswagen La Vida. La Vida. La Vida. Qanchaga? 5000 ga zaryadka to'ladi. 5000 ga? Ha, uyda. Endi 12 soat, 14 soat qilasiz-da? Yo'q. 7 soatni qo'yib qo'ysiz. Aha. 2,5 soat, 3 soat. Ana, do'stlar, ma'qulmi sizlarga? Menga misol uchun Gentra puliga mazax elektrokar mingan bo'lardim. Qaysi nomerga bog'lanamiz? Mana nomer. Ayting. 98 ming. Aha. 107. Aha. 77. Aha. 71. 71. Sağ bolasın. Qaysi mas washing ko'rsatib o'tgan yana? Mana Hyundai bor ekan. Narxi nech pul aka? 45 ming. 45 ming. 22 49 ming km. Mayli, hech xalaq bermay. Biz shunchaki qisqa-qisqa ma'lumotni berib o'tay. Va BYD kimdan aka bu BYD? Kia. Kia. Mana. Kun isidi. Qiyin. Tesla model. Tesla model dostlar. Neç bir rakam Tesla? Neç bir rakam narxı? Neç bir rakam? Selamun aleyküm. Yo yo yo. Narxı neç bir rakam? 48 kraska taza mı? 48 mili netçi? 22 48 mili oldu kraska taza Tesla dostlar. Ana sizlere kısa kısa inamarka narxını. Çün türü tepman. Yana qaysi markalar? Mana mayda Malibu'lar bor. Navorot qilingan. Hyundai bor, Elantra bor. Mers. GL200. Aka narxi nechta bo'lgan? Assalomu alaykum. Narxi nechta? 38. Yili nechta? 15. 15. Motor 2 millik, 2 litr buni. 2 litr motor do'stlar. Turbo. Do'stlar, bo'lmay chala obzorga. Hammasi hozircha panastrenya bo'lyapti. Kun isib, prami miya ko'ryapti. Kun isib, miya ko'ryapti. Leap Motors, do'stlar, Leap Motors narxini so'raymiz, qancha ekan. Savdo bo'lyaptimi menda? Narx nech bo'lar ekan narxi? Narx nech bo'lar ekan? 36 ming. Probeg qancha ekan? Ha? Yo'q, narxini so'rab o'tdim. Telefoningizni qo'ymang, nomerini. 36 ming. Probeg bormi yo'qmi? 5,5 ming, 36 ming. Leap Motors Xitoy. Bular hozir BYD bilan BYD'lar bilan bemalol raqobatdosh. Ha, Prado bor ekan. Mana yerda Kia modeli qanaqa edi? Nech bo'lar ekan? Yaxshi misol aka? Bu modeli Kia Stinger. Ha, Kia Stinger. Kia Stinger. 3 turbo motor. Probegi qancha ekan? 31 ming. 31 ming probeg. Kraskasi qanday? Yuziga 6,5 sekund. Do'stlar, mana. 5 dan oshiq. Xarajat qancha yuziga? 10 ta. Yili necha? 22. Do'stlar, Stinger. Oxirgi narxini nechta qilib berasiz? Nechta bildingiz o'z narxini? 18 mingdan. O, buni funksiyasi, hamma funksiyasi. Abduf, abagrev, golosovoy. Faqat 360 yo'q bunda? 360 hammasi. 360 ham bor. Full. Eng so'nggisida kiyalarni ichida. Ha, kiyaning eng so'nggi. Abagrev, Abduf dislami, parkovka tepa, panoramni luk. Aldoqqa ko'rinish kamerasi 360 deflektorlarga e'tibor bering do'stlar.
Bu şu salonda 770 milyon turadı benden. Siz ne iş bir koyuyorsunuz? Ahırı? 58 milyon oturuyoruz. 58 milyon oturuyoruz. Variantlarım var mı? Barter var. Aha. Barter var. Hop, telefon numarını kaldıramız mı? Aytin. 99'lik. 973. 00-02. Telefon kuruyoruzlar. Arka numarı kusak koyun ha. Stinger. O da güzel. O da güzel dostlar bana. Mam da yaxşı açılmıydı mı? Bana. Kia Stinger. Bana. O. Zoru. Ne diyorsunuz? Rusya'da çet yürüyen kukulamız kısası tuğlu taş piyasını ama şuna maşın bunu hiç hemen nasip etsin. Ekonomis, Kiyaka, Beşmali bu. Hem aslan bu mu? Barter bu mu? Bana dostlar bu şimdi fakat şehirge zor da doğru mu? Şimdi vlogatları kıyın rağda çünkü yol tekis olsa tekis yolda zor. Neçi bu? Er 18 mi? Er 18 diskası dostlar değil mi dostlar? Nakınayt ottık. Telefon numarı neçiydi? Aytkisi numarıydı? Telefon numarı aytıldı. Yok adıgın olsa dostlar. Telefon kıp bağlanamız. Yaşkını kuruşunca sağ olunlar.